Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Bugun avtomobil mashina bozoriga yetib keldik. Narx-navolar bilan bir qator tanishtirib o'tamiz. Agar nechik savollaringiz bo'lsa, agar takliflar bo'lsa, aloqaga chiqib davom etamiz. O'shandan ketamiz. Og'a, tushirsak bo'ladimi ekan? Olmay. Tushirsak bo'ladimi ekan? Nechanchi yil ekan mashina? 23-yil. Yurgani? Краска lar nechikmi? 23-yil, 42 ming kilometr yurgan. Monitorlari bor, чехол родной, полик. Bu yoqda kirildimi, bu yoqda kirildi bor ekan. Narxi necha tursin, og'a? 125 aytib beradilar. Так. Benzin oshdi bang. Mashina benzinda. Краска si kril bilan kapotda bor ekan. Narxi necha tursin, og'a? 125 bitadi. 20 bitami? 120 telefon orasida benzindan. Telefon zaten og'a. 20. 20lik. 022 03 12. 03 12. Yaxshi, savdolar bo'laversin. Так. Tushirsak olamagan? Assalomu alaykum. Istam mashina? Nechanchi yil olgan mashina? 15-yil, avtomat. 5-yil, avtomat. Штампованный diski qo'ygan ekanlar. O'zgargan avtomat коробка, штатный magnitola, чехол родной, полик tashalgan. Краска si nerda bog'a? Filmda narsani yetdim, film. Поколение metan. Yurgan nechadimi? 170. 170 ming. Optira fara qo'yilgan. Narxi necha tursiz buni? 80 40 kelishadi. Qaytib berasiz. 75 ga to'g'ri. Beramiz telefon orasida. Telefon saytini og'a. 99 561 41 07. 41 07. Aloqaga chiqaversa, savdolar bo'laversin. Tushsak olmagan Hasanbay. Nechanchi yil ekan mashina? 20. 20-yil, поколение metan. Mashina ikkinchi pozitsiya. ABSlari bor axir. Штатный magnitola, mexanika, чехол bor, полик tashalgan. Краска lari nechik bunaqa? Родной. Narxi necha tursiz? 97 dan kelishadi. 97 dan qaytaladi. 95 ga bitadi axir. Yo'q, telefon zaten axir. 88lik 535 88 22. 88 22. Yaxshi, savdolar bo'laversin. Cobalt kimdan ekan? Aytib berasizmi bana? Mashina metanda. Nechanchi yil ekan, Hasanbay? 20-chi? 20-yil. Mashina mexanika. Yurgani 81 ming. Чехол родной, полик tashalgan, штатный magnitola. Konditsionerlari bor. Narxi necha tursiz og'a buni? 105. Краска si nerda bor buni? Ha, пятно si bor. 105 million so'm. 100 bo'lsa berasizmi buni? 100 ga beriladi axir. Telefon ayting og'a. 99 99 529 529 55 43. 55 43. Gentra kimdan ekan? Gentra. Gentra kimdan? Sizdanmi? Tushirsak bo'ladimi? Nechanchi yil ekan? 23-yil. Benzinda metan? Benzinda qo'ygan ekan, 25 ming kilometrga magnitola. Краска si nechika? Mexanika, yumshoq balonlar. Краска si родной. Narxi necha tursiz? 135. Qaytaladi axir. Nomer ayting og'a. 97lik 97 856 36 56. Savdolar bo'lasiz. Nexia 3. Tushirsak olmagan Hasanbay. Nechanchi yil ekan? 20. Yaxshimisiz? 20-yil, ikkinchi pozitsiya. Ay? Ay, bu ikki tashlab. Olib yuraverdim har safar, qizil qora. Mexanika, чехол bor, штат magnitola. Yurgan nechami? Yurgani 80 ming. 80 ming metanda. Краска lari родной. 80 ming kilometr yurgan. Narxi necha tursin? 90 so'm. Kelishib beramiz. Qaytaladi axir. Nomer ayting. 90lik 434 28 26. 28 26. Yaxshi, savdolar bo'laversin. Родной ekan. Cobalt kimdan ekan? Og'a, sizdanmi mashina? Yo'qmi? Ha, bormi sizdanmi, og'a? Ha. Bu nechanchi yil bu? 19 mi? Mexanika. Ikkinchi pozitsiya. Shtat 79 000 kilometr. Чехол полик tashlangan ekan. Buni краска si nechikmi, og'a? Arka kapotda. Narxi necha buni? 100 so'm. Точно 100 so'm ekan. Shu nomerga uraveradilar. 95 ta bitami? Kelishiladi. Xo'p. Bu mashinam bo'lganimizdan keyin nomerga chiqaverasiz. Ulaştı, ulaştı. Hasan. Mashina nechanchi yil ekan? Sizdan mashina? Tursak olamagansan bundan. Nechanchi yil ekan? 20 yil. 23. Ha, 23 mi? 23 yil. Чехол lar o'zi кожа dan qo'yilgan ekan. Bilmem to'shalgan. Yurgan necha og'ami? 84. Подогрев сиденья lari bor ekan. 84 ming. Краска si nimada bor? Ha, родной. 83 ming kilometr ekan. Поколение metan. Narxi necha aytib buni? Narxini 120. Bitishi. Bitishi. Bundan qaytilmaydi axir. Endi xayr ko'rasiz bosh. Bo'ldi. Telefoningizni ayting, og'a. 97 97 538 538 54 54. 54 54. Telefon aloqa chiqaraverasizlar. Bor. Hamma vajh. Hamma vaji bor. Ochilmagan ekan. ABS'lari. Savdo bo'lasan. Ha, bormi sizdanmi? Bu nechanchi yil bu? 18. 18 yil. Ikkinchi pozitsiyami bu? Bor. Ikkinchi. ABS'lari bor axir. Ikkinchi pozitsiya, чехол родной, полик tashalgan. Filiallardan biri bo'lgan. 29 000 kilometr yurgan ekan har xil kiyimlar. Краска si родной axir mana. 100% javob berish. 100% javob. Ko'rib olaverdilar. Narxi necha aytibsiz? Narxini 93 aytdi. Законный baho. Metanda axir to'rtinchi yo'q. Metan benzinmi? Benzin ekan motor. Hammasini motori bir xil bo'lgani benzinda 24 ming kilometr ekan родной. 90 ga bitami bu? Bitsa to'g'ri telefon uraveradilar-da. 90 millionga bitadi родной benzinda. Yana bir aytib qo'ying nomerni. 97 97 538 54 54. Родной mashina ekan, aloqaga chiqaverasizlar. Yaxshi, savdo bo'laversin. 94 nomer. Братан. Cho'chak olmagan. Cho'chak olmagan. Chet emasmi? Nechanchi yil aka? 15. Ming. Yaxshimisiz? 15 yil. Ikkinchi pozitsiya. Mexanika. Чехол da qo'yilgan, bor bu. Konditsionerlar bor. ABS'i bor axir. Краска si nechik buni? Yurganicha? 190 ming yurgan ekan. Uchinchi поколение metan. Konditsionerlari bor. Narxi necha aytib buni? 80 dan qaytib berasiz. 75 taga to'g'ri keladimi? Xo'p, nomeringizni ayting. 99 99 566 00 66. 00 66. Xudo bo'lsin. Ha, bormisizmi? Avtomatmi bu? Ha, bu do'stingizniki. Ha, bu avtomatmi? Mexanika. Так. Чехол родной, полик tashalgan, mexanika, magnitola. Buni краска si nechik buni? Yurgani 125 ming kilometr. Mashina metan. Поколение yo uchinchi pozitsiya? Простой металл. Narxi necha aytibsiz buni? 75 ming. 75dan. 75dan qaytib beriladi. Nomeringizni ayting, og'a. 94dan. 94. 317. 0044. 0044. Краска ni endi bodingiz buni? Ha, shu supurgandan kir chiqqanlarni. Bo'ldi, savdolar bo'laversin. Qanga borsam borib avtomat tushiradi. Ashula uzanmang. Yaxshimisiz? Tushirsak bo'ladimi aka? Nechanchi yil ekan mashina? O'tiring. 20-yil. Tuning etilgan ekan, deflektorlar qo'yilgan, mexanika, yonga to'g'ri. Yurgan necha bunaqa? Chexol qo'yib tashlangan metamda. 86. Краска si nechi? Toza краска. Краска toza, diskada qo'yilgan Nexia 3 200. Narxi necha aytib tursiz? 94 ming. 94. 90larga bitadimi? Bitadi. Bitadi. Nomeringizni aytaman. 33dan. 380. 380. 90 95. 90 95. Yaxshi savdolar bo'laversin. Mashina kimdan ekan? Tushirsak bo'ladimi aka? Nechanchi yil ekan, Somon aka? Qaytasib berishingiz o'rnida bo'ladi-ku. Toza chiqqan odam pul beraman ekan. Qaytasizlar berish kerak emasmi? Поддержка. Yaxshimisizlar? Nechanchi yil ekan mashina? 20. 20-yil. Краска si nechi? Bundami? Ha, shu yerda bor ekan. Narxi necha aytibsiz? 82. Yurgan necha edimi? 102, 82 bo'lsa, manimcha normal. 80 bitadi. Bitish 82. Bitishang. Bo'ldi, nomeringizni ayting. 90lik. 90lik. 433. 08 88. 8 88. Yaxshi savdolar bo'lasan. Bismillah, ravshandan. Mashina kimdan ekan? Tushirsak bo'ladimi ekan? Assalomu alaykum, og'a, yaxshimisiz? Yaxshimi? Nechanchi yil ekan mashina? 14-yil. Kilometr necha yurgan? 170. Краска lari nechi bunaqa? 170 ming kilometr. Mashina metanda. Mexanika. Ikkinchi pozitsiyami bu? Ikkinchi pozitsiya. Chunki bo'lgan чехол lari bor, полик lar tashalgan. 174 ming kilometr yurgan ekan. Краска lar родной turibdilar. Narxi necha aytib bunaqa? 90 kelishib beramiz. 90 dan qaytib berasiz. Yaxshi. 85 taga to'g'ri keladimi? To'g'ri keladi. Telefoningizni ayting, og'a. 94. 94. 020. 020. 00 93. 00 93. Onlayn свет kim qarab bergan bo'lsa, aloqaga chiqarasiz. Yaxshi, savdo bo'laversin. Gentra kimdan ekan? Assalomu alaykum. Tushirsak bo'ladimi? Nechanchi yil ekan bu? 22. Ikkinchi pozitsiyami bu? Ikkinchi pozitsiya, mexanika, чехол. Родной ekan. Mexanika. Monitorda qo'ygan 25 ming degan. Qo'lga tashalgan ikkinchi pozitsiya. Mashina metanda. Краска si nechi bunaqa? Ha, родной краска. Metanlari bor. Narxi necha aytdirsizlar buni? 120 ming. 120 dan qaytariladi. Ha. 15 larga to'g'ri keladimi? Keladi. Telefon raqami. Ayting nomeringizni. Telefon ayting, og'a. 93. 93. 744. 45 65. 45 65. Bormi sizlardanmi? Ha. Bu nechanchi yil bu? 19. 19-yil. Bormi? Ikkinchi pozitsiya o'sha, dang? Ikkinchi pozitsiya. Yurgani 100 ming kilometr. Краска si nechi buni? Родной краска da. Mexanika, ikkinchi pozitsiya. Штатный магнитола, чехол, полик tashalgan. Родной. Buni narxi necha aytib tursiz? 100 million so'm. Gashib beriladi axir. Bitishi necha aytib beribdilasizmi? Yaqin nomer uraveradilar. Bo'ldi. Toza balon qo'yadik. Ha, zarur. Zarur. Yili nechanchi yil ekan bu narsa? Срок i necha ekan bu metanni? 20 yil bor ekan hali срок i. Yaxshi, savdolar bo'laversin. Tamam. Tushirsak olaman ekan. Yaxshimisiz? Nechanchi yil ekan mashina? 20-yil. 20-yil. 25 000 kilometr yurgan. Краска dan chiqmi? 100% toza. 100% краска. Ikkinchi pozitsiyami, uchmi? Ikkinchi pozitsiya, 100% toza ekan. Mashina mexanika, чехол родной. Poliklar tashlangan, штатный magnitola. Buzib qo'ydik. Narxi necha aytdingiz bunaqa? 100 so'm aytilishi. Ha, 100 so'mdan qaytib berasizlar. Ama üstünde gelişen taze maşina gelmek. Kilometr necha dedingizmi? 25. 25 ming, почти нормальный. Taze maşina. Toza mashina. Nomeringizni aytib bering. 93 93 282 282 77 09. 709. Yaxshi, savdolar bo'lasan. Родной краска ekan. Qaysi? A, bormi sizlardan? Cho'ka цвет. 19-yil. Краска si nechik buni? Ha. Ekspluatatsiyada baribir qo'shiladi. Штатный magnitola, чехол родной, pul tashalgan. Buni пробег i 150 ming. 150 000 yurgan ekan. Metallari bor axir. Malları bor. Yumshoq pollar qo'yilgan ekan. Buni narxi necha aytib? Bu 68 gelişip beradi. 68 dan qaytiladi axir. Hava yine gelişip beradi. 60 larga bitami ekan? Dumam 60 bo'lmasam gelişemiz. 63lar, 62lar tarafdan bo'ldi. Nomeringizni aytdingiz. 93 280 77 09. 77 09. Yaxshi, savdolar bo'lasan. Gentra kimdan ekan? Sizlardan bormi? So'zak Yashart emasmi? Yaxshi. Cobalt egasi yo'qmi ekan? Egasi yo'q. Gentrasidan bormi? Tushirsak olaman ekan. Yaxshimisiz? Yaxshimi? Nechanchi yil ekan mashina? Avtomat o'shida. Yo'q. Mexanik, ha, Sagadacha qo'yilgan ekan. Так, mexanika, monitorlar qo'yilgan, чехол bor, qo'lik tashlangan. Yurgani necha bunaqa? 87 ming. Tushovkasi bormi? Yo'q. 87 ming yurgan. Краска si родной. Yo'q. Краска si yo'q. Краска si yo'q. Mashina metanda Optra, fara qo'yilgan. Narxi necha tursa og'a? 130da turibmiz, kelishamiz. 130 dan qaytib berasiz. Hava, 25 taga to'g'ri keladimi? Kelishamiz. Bo'ldi. Nomeringizni ayting og'a. Az. 88lik 603 76 00. Bo'ldi. Savdolar bo'larsan og'a. Родной краска ekan. Ikkinchi pozitsiya, mexanika. Aloqa chiqaverasiz. Bu kimdan ekansiz? Bomsdanmi? Yo'q. Egasi yo'q qo'shdimi? Qizdan. Ay, Cobalt, Gentralar ko'p. 700 egalar kim? Egalar yo'q shekilli. Ko'ramiz. Hozir aylanib kelaman og'a. Og'a, sizdanmi mashina? Egalari yo'q. Biroqnikini tushiraveramiz, sizdan boshqa. Tushirsak bo'larmikan, Zombek? Tushirsam bo'larmikan? Nima? Shart emasmi? Yaxshi. Egasi kim ekan? Tushirsak bo'larmikan, Zombek? Nechanchi yil ekan, Zombek? 23-yil. Metanda. Поколение metan. Nasl 52 ming. 52 ming. Краска si nechik buni? 52 ming yurgan. Avtomat коробка. Чехол родной, полик yo'q. Assalomu alaykum. Штатный magnitofon. 52 ming. Narxi necha tursin og'a? 25 deb kelishib beramiz. 20 bo'lsa beraman. 120 olsa berasiz. Undan o'tib bo'lmaydimi qaytib? Yo'q. Краска si родной. Hava. Краска si родной. 52 ming. Telefoningizni ayting og'a. 97 97 516 32 30. 32 30. Yaxshi, savdolar bo'larsan. Ochilmar ekan hech narsa. 120 dan qaytib beramiz. Так. Mashina egasi yo'q. Pastdan xabar o'tib ketaveramiz. Osonmi? Qaysi mashina sizga? Tak, Cobalt. Avtomat korobka. Nechanchi yil bog'a? 26-yil. Пробег i? Ha, paket ekan. 111 kilometr, avtomat korobka, чехол родной, qo'l tashalgan. Narxi necha aytibsiz bunaqa? Paket salondan chiqib to'g'ri ekansiz shundan, ang. 162 dan necha aytib berasiz bo'lishi? Kelishamiz telefon. Xolos admin bozorda ham bo'laveradi. Barter xizmat ham bor. Nomeringizni ayting og'a. Ikkilamchi. Mana shu. Tak, Midnight. MC Midnight. Trekker tablo. Yurgan fabrika. Кожаный salon. Fabrikalar qara, ashikka qara. Buni narxi necha? Bu 170. 170. Nima bo'lsin necha aytib berasiz? Kelishamiz. 65 taga to'g'ri keladimi? Yo'q. 68 dang. Ko'ramiz shu vaqtda keldim. Ayting nomeringizni. 50 Aha. 577 0668. 0668. Yaxshi savdo bo'lasan. Real avtonarx. YouTube'a, Instagram'a kirib qo'yaveramiz. Tak. Cobalt kimdan ekan? Tamam. Cho'zak olam. Nechanchi yil ekan mashina? Mashina 24. 24-yil. Kraskasi nechik buni? 18 000 kilometr yurgan ekan, avtomat korobka, чехол bo'libdi. Kraskalar toza. Narxi necha aytdingiz og'a? 142 kelishamiz. 142 dan kelishasiz. 25 поколение metali bor, toza. Shumkalari-chi? Yo'q. Shumka yo'q. Metallari bor ekan. Telefoningizni ayting og'a. 94 119 02 23. 02 23. Aloqaga chiqaverasizlar. Savdo bo'laversin og'a. 115dan taklif bahasi. 23-yil. Sabasini buzmam. Davom etamiz. Ko'p odam erta kelib uxlayapti. Men. Real Avto. Nechanchi yil ekan bu? 24 avtomat kraskasi nechik bu? Родной. Yurganlari 42 000 avtomat чехол родной undan to'shalgan. Kraskalari родной dedilar. Narxi necha tursiz buni? Kelishamiz. 35 taga bitami? Gaplashamiz. Telefon olaveradilar. 140dan qaytib beramiz deb turibdilar. Родной kraskasi haqiqiy. Nomeringizni ayting og'a. Metan 4 поколение. 97 090 20 05. 20 05. Uydan qoldiramiz. Ma'lumotlari qiziqqanlar aloqaga chiqaversin. Nexia kimdan ekan? Tamam. Tushirsak bo'ladimi? Yaxshimisiz? Nechanchi yil ekan mashina? 19-yil. 163 mexanika. Ikkinchi foizdan solinmaydi. Ishlatma готово. Bor. Чехол родной, ходик линияni tashalgan. Narxi necha tursiz? 75 deb turibmiz, kelishamiz. 75 dan qaytasiz. 72 daga to'g'ri keladimi? Shunday kelishamiz. Ha, 72 dan bilan значит. Nomeringizni ayting og'a. 97lik 97. 529 40 10. Kraskasi родной dedingiz, ha? Yo'q, bak. Nerede bakarsiz? O'ng qirildami, qapidanmi? Eshiklardan. Ichini o'tmayapmi? Ichini o'tmayapmi? Yo'q, Ha, bu. So'rab olib borasiz. Nomerni yozdik. Sizdanmi og'ami? Yursak bo'ladimi? Yaxshimisiz? Nechanchi yil ekan? 23-yil. Kraskasi? 2 ming 2003 yil, 70 ming kilometr yurgan ekan. 70 ming. Чехол родной, полик tashalgan. Rossiya migrachilaridan bor ekan. Metani bor axir. Поколение metan. Шумка lari, шумка yo'q. Тонировка bo'lgan. Toza balon, akkumulyator. Akkumulyator ham toza, Abdulla. Nomeringizni ayting, og'a. 90lik. 737. 737. 43 37. 43 37. Oxirgi taqalgan narxini necha aytib berasiz? Chiqamiz, uraversin telefon. Yaxshi. Xudo bo'laversin. Egasi yo'q mashina. Baraka bermagin. Oldingizda xayr bo'ladi ammo. Ikkisi chiqar ekan. Ha, solmang. Tushirsak bo'ladimi? Yo'q. Kerak emasmi? Yaxshi. Ha, xo'p. Tuzum bor. Tuzumni tayinmaysiz. Onix sizdan kimdan ekan Onix? Egasi yo'qmi? Bu sizdan oshidan. Tushirsak bo'ladimi? Shart emasmi? Yaxshi. Bu yoqqa o'taveradi ostin. Hisobga qo'shdim. Cobalt sizlardan bugun? Nechanchi yil ekan mashina? 23 yil bu. Assalomu alaykum. Hisoblash. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? 25 yil родной metani bor, поколение. 8 kolleksiyasi bor. 57 144 ta ola olaman hozir. Bular bir 28. Avtomat штат магнитола, 57 000, полик tashalgan, родной. Narxi necha og'a? 130. 130 ming. Yarashadi. 130dan qaytib berasiz. 8ta bo'lsa beramiz. Nomeringizni aytib bering, og'a. 99da. 99. 526 66 60. 66 60. Bormi sizdanmi? O, bizaniki. Bizaniki ekan bu. Ha, yo'q. 24'te 25 Big Mac. Night. Yurgani Islomboy. 12 ming kilometr. Mashina benzinda o'chdi, bang. Штатный magnitola, чехол yo'q, полик yo'q. Kontrole, yana qarama. Mashinalar kontrolga tashlaydi. Bu metan yo'q ekan buni, ang. Yo'q. Benzinda ekan. Buni narxi nechadan? Narxi. 12 ming yurgan ekan. 12 ming yuribdi, родной narsa ishlab. 140 bo'ldi. Ya boyagi nomer oladilar. Yaxshi, so'rab olasiz. Bo'ldi, tushirib ketamiz hozir. Tushirsak bo'ladimi ekan? Так, bu qora свет mi? Cho'g'am. Assalomu alaykum. O'tiring. Nechanchi yil ekan mashina? 19. 19-yil. Yurgani necha mana? 19-yil, 150 ming kilometr. Narxi necha aytib tursiz? 100. Краска lari endi bor. Родной. Nomeringizni aytib bering. 93. 93. 791. 791. 79. 79 89. Yaxshi, savdo bo'ladi. Cho'q свет ekan. 100 ming. 100 ming. Так, qora Gentra. Egasi yo'q ekan. Tushirsak bo'ladimi ekan? Tamam. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Nechanchi yil ekan mashina? 18. 18. Так, mexanika. Ikkinchi pozitsiya o'sha, yo birmi? Так, monitorlar bor. Mexanika, чехол tashalgan, полик lari bor. Nasini chiqqan краска si? Rossiya birinde bor. Bir-birida metanlari bor axir. Metallari bor. 15 diskalar. Narxi necha aytib tursiz? 75 million og'a, kelishamiz. 75 dan qaytib berasiz. Ava. 70 taga to'g'ri keladimi? Kelishamiz, telefon uraversin. Bo'ldi. Telefon zaten. 93. 93. 751. 77 02. 77 02. Yaxshi, savdo bo'ladi. Sog' bo'ling. Tushirsak bo'ladimi ekan, Sombek? Nechanchi yil ekan mashina? 23. Avtomatmi bu, nima bu? Avtomat. 23. Так, 64 ming kilometr. Monitorlar sinab ketilgan, чехол родной, полик yo'q. Shumka bo'lganmi mashina? Shumkalari yo'q ekan. Краска si nechta og'ami? Ha, bu yon tarafdan o'ng kerakli bor ekan. Bu tarafında dedilar. Narxi necha aytib buni? 20 ga ochamiz. Mashina o'zim salondan Mashina olmaydi. Egadan. Insonlari bor axir. Ha. Nomeringizni ayting og'a. 93lik 93 000 44 88. 44 88. Yaxshi savdo bo'lsin. Bu mashina kimdan ekan? Bilmaysiz? Yetdimi? Yaxshi. Davom etamiz. Gentra. Ichida ko'rinmaydi. Egasi yo'qmi? Bormi? Ko'rinmaydi. Yo'q egasi. Aylanib turishdi egalar. Yaxshi bo'lib o'tiribdi. Tushirsak olamagan. Savdosiga qo'shib. Tushirsak olamagan Asombek. Tushirsak olammi deyman. Nechanchi yil ekan? 23-yil mexanika. Ikkinchi pozitsiya o'shidang. 30 ming. Narxi 140 dedingizmi? Yozib berasiz. Краска si yerida bormi? Nomeringizni ayting og'a. 99 716 716 87 77. 87 77. Yaxshi, savdo bo'lamiz. Так, Gentra 650. Tushirsak olamaysanmi? Odamlar ham tushirishni olasanmi? Yaxshi. Hozir ishni olib beraymi tukanam? Nechanchi yil ekan mashina? 23. 23. 23-yil. Mexanika. Pioneer Motorola, Malibu rul, chekol родной, politsiya chalgan. Shumka bormi? Shumka bor. Ha, arqada bor. Ha, narsa o'shanday. Narxi necha turibsiz buni? Краска si nechik buni? Bosag'a kraska qo'yilgan ekan. 125 dan qaytib beramiz. Bu синий цвет ekan, bu qora ekan turgan. Bu. Telefon ayting og'a. 91 91 860 860 37. 72. Yaxshi, savdo bo'lsin. Tushirsak olammi ekan? Egasi kim ekan? Savdo o'tiribdi, savdo bo'lib turibdi. Yetmaydi. Savdosini savdosini bozamiz. Blue, non blue. Sizdanmi og'a? Nechanchi yil ekan? Ikkinchi pozitsiya o'xshaydi, voy, Sonbek. Yaxshimiz. 23. Ikkinchi pozitsiya. Подогревlar bor, chexol chalgan, qo'l tashlagan. Штатный magnitola. Краска si nechik buni? Родной. Родной краска. Kirelda petma. Bundami? Arenda. Narxi necha tursiz? Yaxshi, yaxshi. 118 dan kelishib berasiz. 15 larga to'g'ri keladi axir. So'rasizlar. Bo'ldi. Nomeringizni ayting og'a. 88 513 22 24. 22 24. Orqaga chiqaverasizlar. Onda yana bir qo'l. Qaysi? Hozir bu yoqni tushirib berib o'tamiz hozir. O'tgan 12si. Nechanchi yil ekan 12 aka? 24-yil. Eng oxirgi pozitsiyasi o'sha bu. 5-pozitsiyasi. Mana родной, chexol bor, polik tashalgan. Narxi necha aytibsiz buni? 165 bitari. Metanda axir bu. Mana benzinda. Краска si yerida bormi? Родной краска. Telefoningizni aytib bering aka. 99 344 23 93. 23 93. Aloqaga chiqaverasizlar. Yonini tushiramiz. Savdo bo'lasiz. Do'stlar. Egasi kim ekan? Sizdanmi og'a? Mashina sizdanmi og'a? Sizdan emas. Aytib berasizlarmi bu baholarni? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nechanchi yil ekan? 22-yil tayyorlab bo'lgan avtomat korobka. Maydonlari bor. Yurgan necha bunaqa? Kraskasi? 51 000 kilometr. Metallari bor axir. Shuncha yomon ekan. 51 000. Rabni kraska. Narxi necha aytdingiz? 160. 55 taga to'g'ri keladimi? Bitar 60 a? Bo'ldi. Telefon ayting. 93 875 14 14. Assalomu alaykum. 160 ming. Bularni tushirdik o'sha yerda ham. Eng oxirgi pozitsiya. Aka, qaysi davaz mashina? Mokri asfaltmi? Keling. 2. Nechanchi yil u? 23. Kraskasi nechi kun? 23-yil petnosi bor, avtomat korobka. Oldindami? Ha. Namozgan degan yeri bor ekan. O'tiring, o'tiring. Sen yurgan bir şey zaten aytmang. 91 ming monitorlar bor, avtomat, chekov tashlangan, polik bor. Mashina ozgina petnolar bor ekan, yumshoq polonlar qo'yilgan, metanlar. Buni narxi necha? 115 deb kelishadi. 115 dan qaytib berasiz. No. Telefoningizni yana bir aytib bering. 88 513 22 24. 22 24. Yaxshi, savdo bo'lasiz. 115 deb kelishadi. 23. Yana tushirdik. Shu bilan videomizni yakunlaymiz. Bu videomizda shu Cobalt bilan Gentra, Lacetti, Nexia 3 larni ham bir qator ko'rib o'tdik. Videomiz unumli bo'lgan bo'lsa, like va kommentariy o'z fikrlaringizni qoldiringlar. Obuna bo'lishni unutmanglar. Tamom bo'ldi.